Azizlar, biz konsert dasturi bo'yicha davom etamiz va hozir ayni daqiqalarda Kechirasiz, siz kimsiz? Bu yerda konsert bo'lyapti. Assalomu alaykum. Ha, bu siz bilan so'rashish ham marosim ekan, ha? Целый tadbir ekan bu. Oho. Qarang, u ichida ham qolmadimi? Ha, mana. Ha. Jigar, yaxshimisiz? Suyimsiz? Uzr, ancha kuttirib qo'ydim. Yo'q, siz kimsiz? Bu yerda Elmurodning konserti bo'lyapti, ssenariy bor. Ne jigar, olib qochmang. Ular hammasi biladi. Chiqib такой men mehmonlar bilan, jigarlar bilan bir 5-10 minut gaplashaylik. Siz menga qarang, Timurlar bilan o'qimaganmidingiz? Man Modric, Carvajal, Krooslar bilan o'qiganman. Ha, Fatima opani qo'lida o'qigan ekansizlar-da, jigar. Yo'q, man mana Zidanni qo'lida o'qiganman. И Alim aka, привет, родной. So'rashib qo'yaylik, jigar. Qalez. Давай, давай, Zidan. Ey, Alim aka.